Ey pari pari, shoh pari pari, ko'nglim dilbari deydi. Assalomu alaykum, Parixon, yaxshimisiz? Sog'liqlaringiz yaxshimi, yaxshi keldingizmi? Muborak bu qizni Darmidog'li uchun 14 sentyabr kuni Sofra restoranida 4 dona 500 ming so'mlik vaucher o'ynaganmiz. Shuni birisini g'olibasi bo'ladilar. Parixonni taklif etamiz. Sizdan 500 ming so'mlik voucher sovg'a qilamiz. Supermarketimizga birinchi kelishingizmi, avval ham kelganmisiz? Ko'p kelaman. Kelasiz, demak, doimiy mijozimiz. Hamma narsasi gap bo'lishi mumkin emas. Hammaga tavsiya qilasiz. Ava. Okay, o'zi umuman oqshom shuda utaman deb o'ylamadingizmi, kutmadingizmi? Yo'q, to'g'risi kutmadim. O'zim xayrli qizman deb boshlayman, men omadli. Esa bo'lmasam siz bemalol xarajatingizni qilaverasiz. Kassanda kutamiz. Siz endi hamma narsani topib bildingizmi? Ava, hamma narsa topib bildik. E'tibor etamiz. Darital Darital yog'lari. Обязательно. Demak, hozir yana va'da qilinganini chason bo'lgan bo'lsam, shu 500 mingini minus etib tashlaymiz. Hammasi haqqoniy. Ava, ishlaringiz omad. Har doim shunday rivojlanishdan qolishmanglar. Rahmat, salomat bo'ling.